7 iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni va shu sana munosabat bilan Toshkent shahriga tashrif buyurdik. Ommaviy axborot vositalari haftalikda ishtirok etmoqdamiz. Dastlabki kunda esa biz jurnalistlar uchun tayyorlangan, ya'ni nodavlat teleradio kanallarida tayyorlanishi kutilayotgan media, ya'ni milliy media mahsulotlarini qay tartibda yaratish va ommaga taqdim etish bo'yicha dastlabki seminarda ishtirok etyapmiz. Jurnalist bu xalq dardini tinglaydigan, tinimsiz izlanuvchi va harakatdan to'xtamaydigan kasb fidoisi sanaladi. Ular sabab ko'plab muammolar bartaraf etilmoqda. Bugungi kunda har bir soha vakillari uchun alohida e'tibor qaratilyapti. Shuningdek, malakalarini oshirishlar uchun ham imkoniyatlar yaratilmoqda. Toshkent shahrida tashkil etilgan 27 iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan O'zbekiston Milliy media birlashmasi tomonidan ommaviy axborot vositalari media haftaligi bo'lib o'tdi. 3 kunlik tajriba orttirish va fikr almashish jarayonlari qizg'in tus oldi. Dastlabki kunda milliy kontent tayyorlashda nimalarga ahamiyat qaratish kerakligi, telemahsulot yaratishning mas'uliyati xususida so'z bordi. Birlashma raisi hududiy telekanallar rahbarlari va xodimlariga milliy mahsulotlar sonini ko'paytirish, o'zbek millatining urf-odatlari, an'analarini xalq ongiga singdirish muhimligi haqida alohida ta'kidlab topshiriqlar berdi. Haftalik davomida yangi saylov qonunchiligi mavzusida Markaziy saylov komissiyasi bilan davra suhbati ham bo'lib o'tdi. Ishtirokchilarga saylov qonunchiligi, bu borada qonunchilikka kiritilgan qo'shimcha va o'zgartirishlar. Bu yilgi bo'ladigan parlament saylovi xalqimiz hayotidagi muhim ahamiyatli tadbir ekanligi xususida fikr yuritildi. Promotsiya bu yerda saylovda ishtirok etgan siyosiy partiyalar o'zlarining yiqqan ovozlaridan qaysidir foizdan kelib chiqqan holatda deputatlik o'rinlarini egallaydilar. Mana shu asosda proporsional saylov tizimi joriy qilingan. Bundan aytib o'tishimiz kerakki, bizning milliy qonunchiligimizga shunday kiritilyapti norma. Siyosiy partiyalar o'sha proporsional saylov tizimi asosida, ya'ni umumiy yagona saylov okrugi tuziladi. Oldin ozgina tushuntirib berib o'taman. 150 ta deputatlik o'rinlari joyi saqlanib qoladi, faqat 75 tasi proporsional asosda, 75 tasi majoritar saylov tizimi asosida bo'lib o'tadi. Yil davomida faol ishlagan telekanal rahbarlari birlashma tomonidan taqdirlandi. Ana shunday kasb fidoilari orasida Nasaf telekanali jamoasi ham alohida mukofotlandi. Shu kabi e'tirof barcha ommaviy axborot vositalari vakillarini yanada shijoat ila ishlashlariga turtki bo'ladi. Nasaf TV telekanali marhamat, taklif etamiz.